Assalomu alaykum aziz tomoshabinlarimiz, RTV kanalining muxlislari, kuzatuvchilarimiz. Yana sizlar bilan mana shunday yulduzli oshxonada didor ko'rishib turibmiz. Albatta, bizni yulduzli oshxonamizga sizlar yaxshi ko'radigan insonlar, san'atkorlar kelishadi. Biz esa ular bilan suhbatda bo'lamiz, didorlashamiz, yaxshi-yaxshi taomlar pishiramiz. Mana nazarimda ko'pchilik albatta kuzatib, bizni yulduzli oshxonamizdan yangi-yangi retseptlarni ham o'rganishyapti. Bugun esa yulduzli oshxonamizga ham aktyor, ham qo'shiqchi, estrada Baxtiyorjonni taklif qilganmiz. Albatta bugun Baxtiyorjon bilan suhbat davomida ham ovqat qilamiz, ham suhbat davomida rejalari, kelajaklari haqida yana suhbatlashamiz. Mana yulduzli oshxona loyihasida ishtirok etyapmiz. Xudo xolasa bugun shirindan tansiq taom qilamiz degan. Ha, xudo xolasa. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Men ham ko'pincha aytaman, qizlar, kelinlar, retsept jo'natinglar. Shu yangi-yangi retseptlar hozir ko'paygan-da. O'sha o'zingizlarni ham taklif qilaylik. Yaxshi retseptlar uchun sovg'alarimiz bor. Jo'natinglar deyman. Endi hozir oshxonaga kirishdan oldin men mana choydan uzatay Baxtiyorjon. Mana. Rahmat. Ana o'zimga ham mana. Endi bu choy zo'r. Buni ichmabsan, dunyoga kelmabsan deydi-yu. Bayji choylari tabiat quvvati har bir piyolada. Oling, iching. Marhamat. Chempion choyi tam boyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Ana, Baxtiyorjon, biz oshxonaga ham o'tdik. Xo'sh, bugun siz nima ovqat qilib bermoqchisiz? Xo'p, bugun biz buruklili mol go'shtini tayyorlab ko'ramiz. Ha, ha, bu juda ham foydali, a? Ha, hozir ko'pchilik mana shundan haqiqatan ham zo'r-zo'r taomlar, salatlar qilib yeyishyapti. Xo'sh, nomi nima ekan? Buruklili mol go'shti. Eshitdinglar, a? Shunaqa ekan. Demak, biz bugun kuzatib boramiz. Qani Baxtiyorjon nimadan boshlaydilar? Masalliqlar hammasi bormi? Xo'p, hammasi bor. Bor hammasi. Yana nima kerak bo'lsa mendan so'rab turavering. Oshxonamizda hamma narsa bor. Xo'p. Demak, birinchi shi piyozni maydalashdan boshlaymiz. Bizga taxtakach kerak bo'ladi. Taxtakachimiz bor. Mana, ana. Pichoq bor, taxtakach bor, ana. Agar yana idish kerak bo'lsa, birinchi piyozdan boshlaysizmi? Birinchi piyozdan boshlaymiz. Bismillah. Ana. Demak, bunga idish ham kerak bo'lsa kerak. Ha, idish ham kerak bo'ladi, albatta. Mana. Katta emasmi? Ishlamayapti. Ana. Ana, demak, bismillah deb ishim boshladik. Albatta, har bitta insonni o'zini oshxonada yaxshi ko'rgan taomi bo'ladi. Keyin o'sha yana ba'zi birlar kunga ham qarab ovqat qiladi. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba ana shu. Baxtiyorjonni masalan, eng yaxshi ko'rgan taomi nima ekan bilsang bo'ladi. Mening eng yaxshi ko'rgan taomim bu osh.
odamlar kunga qarab ovqat qiladigan bo'lsa, biz kayfiyatga qarab ovqat qilamiz. Ko'rsatuvimiz homiysi Pure Milky tabiiy sut mahsulotlari. Pure Milky yogurti mening tanlovim. Xo'sh, mana bu go'shtni to'g'ra bo'lganimizdan keyin nimani to'g'raymiz? Go'shtni to'g'ra bo'lgandan keyin bruklinni ham azgina o'sha maydaroq shakliga keltiramiz. Bo'ldi, shu uchchalasi yetadi, to'g'rimi? Asosan mana shu uchchalasidan foydalanamiz. O'sha ham yetarli. Xo'p, buni ham yoniga solib qo'ysak bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Agar boshqa yana likopcha kerak bo'lsa, berish mumkin. Kichiroq likopcha bo'lsa yaxshi bo'ladi. Kichiroq bo'ldi bo'lmasa. Mana albatta hamma narsa bor. Sayda opa, biz sizni ovora qilyapmiz. Ha, mayli. Endi oshxonamga kelgandan keyin men ham qarashay, menim qo'lim tesin deyman-da. Xo'sh, Baxtiyorjon, mana endi ijodlar bilan ham ish qilamiz, ham gaplashamiz. Ijodlar qanaqa ketyapti, nima bo'lyapti, nimadan boshladingiz? Hozir nimani davom ettirmoqchisiz? Hayotda umuman nimaga qiziqasiz? Uylandingizmi? Yo'q, hammasi to'g'ri gap. Qaysi birdan boshlaydi endi? Bilish xohlaydi-da. Mashina bitta yuvar. Ha. Mayli, agar ana seni ko'rsangiz, mana men boshqasini yana beraman. Ana taxtakachlarim ham ko'p. Ana. Xo'p. Yo'da pichoq ham. Qaysidan boshlash kerak edi? Ha. Ijodga keladigan bo'lsak. Xo'sh. Ko'pchilik bilishadi. Aktyorlik sohasida edik. Xo'sh. Hozirgi kunda xonandalik yo'nalishiga ham o'tdik. Ana. Buni o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz. Ijodkorda shunaqaki, anu bitta yo'nalishda qolib ketmaydi-da. Yo'q, yo'q. Unisi ham, bunisi ham anu ko'ngil tusab qoladi. Hozir to'g'ri. Mana shunaqa xonandalik yo'nalishida ham o'zimizni sinab ko'ryapmiz. Juda ham yaxshi. Ovoz bo'lgandan keyin albatta xonandalikka ham qo'l urib davom ettirish, ijod qilish bu yaxshi. Hali aytadi-ku, bir yigitga 40 hunar oz deb. Shunaqa. Xo'sh, endi buni qanaqa bo'lak-bo'lak qilinadi? Buni bo'lak-bo'lak qilib bo'ldi o'zi. Xo'sh. Juda ham bo'lak qilsak, ezilib ketib qoladi. O'shaning uchun bu bo'l tayyor bo'ldi. Buni ham bunga nimaga solamiz? Alohida likopcha bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Chunki hammasini alohida qovuramiz-da. Ha, mana. Bir maketli bilan o'shaning uchun qovuriladi bular. Hammasi qovuriladi. Xo'p, endi go'sht yetarli. Go'sht yetarli. Bu yetarli, brokli, piyoz yetarli. Yetarli. Ha, bularni olib qo'yaversak ham bo'ladi. Olib qo'yaversak ham bo'ladi. Yaxshi ekonomni ekansiz, aylaning. Demak, bu biz ekonom bo'ldimi, yana boshqa ovqatni pishiramiz. Endi har bir ishda mana shundoq ekonom qilgan ham yaxshi. Endi gazimizni yoqamiz. He, gazimizni yoqamiz, demak. Marhamat. Xo'p, gazimiz ham nihoyatda zo'r yonishni boshladi. Bizga endi tovo kerak. Ha, mana tovo. Biz ana oshxonamizda hamma narsa bor. Tayyorlab qo'yilgan. Ana. Xo'p, endi bunga yog' solamiz. Shu yetadi. Kam bo'lmadimi ish qilib? Yetadi. Yaxshi. Chunki biz hali qaymoq ham solamiz. Ha, o'shaning uchun. Ha, unda mazali bo'ladi-da. Ha, masala yaxshi bo'lgandan keyin ovqat ham mazali bo'ladi. Juda ham yaxshi. Demak, hozir birinchi go'shtni solamizmi? Birinchi piyozni solamiz. Piyoz. Keyin go'sht. Yaxshi. Undan keyin bruklin. Bo'ldi, solavering, qizidi. Qizidi hisob. Gazimiz juda mana bu yerda. Kapkir kerakmi, katta qoshiq kerakmi? Mashinada. Hammasidan bor. Ana. Bismillah deb boshladik. Ana. Ana. Kuzatuvchilarimiz, kelin poshchalar, qizlarimiz albatta kuzatib turinglar. Mana bu taom qanaqa pishiriladi, nima qilinadi. Bu kerak emasmi? Bu kerak emas. Bo'ldi, men mana olib qo'yaman. Sho'rinda yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Oshpazlar bu retseptni juda ham yaxshi bilishadi. Biz qizil piyozdan, ya'ni shirin piyozdan foydalanishimiz kerak edi. Lekin biz oq piyozdan foydalanyapmiz, shuni ham hisobga olinglar.
Endi qizil piyozni ham haqiqatan o'zini xususiyatlari ko'p, juda ham ko'p. Hozir mana eshitishimcha shamollagan paytda ham ana shu qizil piyozdan ko'proq foydalanishadi. Sholg'on bilan o'sha piyozni ko'proq qovurib tanovul qilishadi. Bizni yosh bolalarimiz, bolalar ko'proq sholg'on unchalik xushlashmaydi. Yo'q, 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 yo'q. Deyarli yeşmeydi. Lekin sholg'on shunaqa foydali, shunaqa foydali. Shuni bilishmaydi-da. Sholg'on juda ham foydali. Shunaqa. Har birdan shu bizni oldingi bobo-buvilarimiz, ota-onalarimiz har bir ovqatga sholg'on solishganda. O'shanisin. Sog'lom bo'lishgan, baquvvat bo'lishgan. Dori-darmonga hech muhtoj bo'lishmagan, to'g'rimi? Ana shu piyoz bilan qovurib yeganini o'zida ham bizaga ham berishardi-da. Shamollashing bormi, boshqasi bormi, bir pasta voy sho'rvadagilar ham zo'r bo'ladi, sholg'onmi? Mazza qiladi odam. Sholg'on har bitta ovqatga boshqacha mazza beradi. Ha, ha, ha. Uni bilgan biladi. Bilmagan yo'q, lekin gapingizda jon bor, ko'pchilik yoshlar yemaydi. Deb ana qilishadi-da. Bizani yoshimizdagilar hammasi yaxshi ko'radi. Qovoq mana juda ham ovqatga ta'm beradi, foydasi katta. Bay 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 hozir shunaqa yo'lda borasiz. Hamma yoq qovoqda. Har xili, ya'ni har xili qovoqlarni. Qovoq ham juda ham foydali. Baxtiyorjon, ha mana endi ishni boshlab yubordingiz. Gazimiz juda baland, nihoyatda isib ketadi. O'sha uchun men endi bir sizga suv bersam. Ana shu, ha, suvdan mazza qilib ichasiz. Bu bizni hamkorimiz duo suvi. Mana shu duo suvidan iching. Marhamat. Ana. Biz ham ichamiz. O'zim ham yaxshi ko'raman bu suvni. Aynı vaqtida berdingiz, bilasizmi Saida opa? Ko'nglim sezdi-da, sezdi ko'nglim. Ana yetishadi, qari bilganni? Ha, qari bilmasdi. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Bu kinolarda, seriallarda ham rol ijro etib turibsizmi? Ha, kinolarda, seriallarda rol o'ynaymiz. Endi xudo xolasa ikkalasini ham barobar olib boramiz. Ha, to'ppa to'g'ri. Hozir mana sizlarga yoshlarga juda ham imkon yaratilgan, imkonlar berilyapti. Nimani xohlasanglar, orzu qilsanglar, ish qilib, ozgina mehnat qilib, harakat qilsanglar hammasiga erishasizlar. Bizda endi mana o'sha meni esimda bor. Endi drama fakultetini bitirganman, keyin qo'shiqchilikni ham yaxshi ko'rib, qo'shiq edi bir mas ko'pchilik bizda ham dramani bitirganlar qo'shiq aytardik. Qo'shiq aytib chiqqanimizda rosa ustimizdan kulganlar ham bo'lgan. Ha. Keyin hattoki intervyularda chiqib, nima kerak artist artistligini qilsin, aktyorga qo'shiq aytishi nima keragi bor? Deb mana shunaqa endi bizani bilmayman, ustimizdan kulganlar ham bo'lgan. Qo'shiqchilik nima kerak, o'zini ishini qilsin deganlar ham bo'lgan. Yoki qo'shiqchilar rol ijro etsa, o'zini qo'shiqchilikni qilsin, rol ijro etmasin degan anaqalar intervyular yozishlar bo'lgan edi. Endi mana o'sha hammasi mana shunaqa orzu qilardim-da. Endi aktyormi, qo'shiqchimi, shunaqa bir davrlar kelsa-da, hamma erkinlik berilsa ijodkorga. Erkinlik berilsa. Mayli o'sha ijodkor biznes qiladimi, o'sha ijodkor ijodini qiladimi, qo'shiq aytadimi, rol ijro etadimi, ssenariy yozadimi, rejissyorlik qiladimi, mana shu kunlar kelsa deb niyat qilardim. Mana o'sha zamonlar, o'sha niyatlar amalga oshib, o'sha kunlar mana keldi. Ana keldi. Hozir endi qarabsizki, hamma ashula ham aytyapti. Hamma anaqa kinoda ham, serialda ham rol ijro etyapti. Masalan, men ko'pchilikni bilaman, o'sha dramani bitirgan bo'lsa, rejissyorlik ham qilishyapti, kino, serialda ham olishyapti. Nima qilsa qilaversin, chiroyli qilsin. Chiroyli qilsin. Xalqqa yoqadigan bo'lsin. Bo'ldi deydi, nima kerak bu? O'sha professional darajada shunday bo'lsin, to'ppa to'g'ri. Endi biz ham masalan, men qo'shiq aytgan bilan hech qachon qo'shiqchilikka o'zimiz da'vo qilmaganmiz. Endi har bitta insonning o'zini hobbisi bo'ladi, yaxshi ko'radigan bir. O'sha yaxshi ko'rib, ashulalar aytib, sekin-sekin mana hozir juda ko'pchilik qo'shiq ham aytadi, rol ham ijro etadi. Faqat omad, muvaffaqiyat tilaymiz.
Baxtiyor, uylangan mısınız? Yok. Ha, yaxshi, mayli. Uylanishga shoshilmang, uka. Shu gapimni onamga ayting, iltimos. Ona, ko'ryapsizmi? Ona. Mana sayda pap aytibdilar. Shoshiltirmang. O'zini vaqt soati keladi. Hamma narsaga ulguradi. Mana Azizjonni ham 34 yoshda uylantirdik. Uylanmayman, uylanmayman deb. Hammasiga ulgurdi. Mana uylandi ham, ikkita bolalik ham bo'ldi. Bir o'g'il, bir qiz. Umri bilan Xudoga shukr, Xudoga shukr. Shuning uchun mana pishonaga yozilgan bo'ladi aylar. Azakam bekor eslatdingiz-da. Men Azakamni klipimga chaqirdim. Iltimos, Azaka. Shu kunga kelib o'ynab bering deb. Azakam nima qildi? Kelmadim. Javobam yozmadi. Xafa bo'lganman Azakamdan. Balkim o'qimagandir, bilmagandir. O'qidilar. Keyin bilsam, syomkalari bor ekan, esdan chiqib qolgan. Shunaqa bo'lishi mumkin. O'shaning hisobiga. O'zi oxirgi paytlar sal syomkalardan, kliplardan o'zini tortib, ana qilib turibdi. Mana endi yana aytadi, "Ha" deb chiqursangiz ham tomoshabinni joniga tiyib qolmaylik deydi-da. Lekin mayli, mana endi yana bir yaxshi qo'shiq qilsang, ana yulduzli oshxonada va'da beraman. Yaxshi qo'shig'ingda, klipingda o'ynab beramiz. Sayda opa, o'zingizga ham va'da bering. Biz yaqinda qisqa metrajli kino olyapmiz. O'shanda ona rolida chiqasizmi? Ha, chiqaman, chiqaman. Endi eshityapsizlarmi? Ona rolida chiqaman, Xudo xolasa, albatta. Hozir suv quyamiz. Qancha? Mana shu duo suvimdan quyavergin. Yana ham mazali bo'lar ekanda. Albatta, albatta. Mana. Bo'ldimi, yetadimi? Yetadi. Aylanib ketay. Mana. Bay, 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 bay. Ana. Ozgina dimlab qo'ysak ham bu. Ha, necha daqiqa turadi bu? Xo'p. Endi 2-3 daqiqa tursa. Bo'pti, 2-3 daqiqaning ichida birorta qo'shiq aytib berasan endi. Qo'shiqmi? Tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz endi qarab turishibdi. Qachon Baxtiyorjondan qo'shiq eshitamiz deb. O'zing xohlagan, o'zing yaxshi ko'rgan qo'shiqdan aytib. Bo'lmasam, keling bir ish qilamiz. Xo'p. Nima deydi? Ustozi yo'q inson har maqomga yurg'alar dedi-ku. O'shaningcha mana siz ustoz bo'laman, shogird bo'lib ikkalamiz bitta qo'shiqni aytamiz. Voy, men bilamikanman. Agar chiqib qolsam, o'zingiz to'g'irlab ketaverasiz, xo'pmi? Sen to'g'irlaysan. Bekorga ustoz demayman menda. Qaysini? Bora, bog'chalarida. Sizlarni ashula. Menga qiyin bo'ladi. Ha. Bog'chalarida. Qizil gül. Bilar ekansan, mana shu. Tergin, ha, sen boshlada, balanda olma, tamam, ovozim yetmay o'tirmasin. Yo'q. Birga aytdim, 1, 2, 3. Duet qilib aytamiz. Epla olsam. Hayajondaman, sen bilan oldida. Demak, ketdi. Bog'chalarida qizil gullar tergandi men. Dedim sen canonlarning canonini ko'rgandim men dedim sen keyin dunyo qadar sevib sevib kel jonim kel yonimga kel bu shod ko'ngil yillar bo'yi seni derman. Bo'ldimi? Bo'ldi. Mayli, bir amalladik. Mana ovqatam tayyor bo'ldi. Endi nima qilamiz buni? Endi bunga qaymoq qo'shamiz. Voy, ha, mana qaymoqimiz. Voy, voy, qaymoqimizni yemabsan, dunyoga kelmabsan. Sariq ana qaymoq. Mana shu qaymoq rossiya mazali. Mana suti ham bor, qaymog'i bor, tvorogi bor, qatiqlari bor, yogurtlari bor, hamma narsasi bor. Bu
pishloqlari ham bor. Rosa, ani ro'zg'or bo'pti. Juda ham ro'zg'or bo'p, ham juda ham mazali. Hozir hamma do'konlarda, magazinlarda, korzinkalarda rosa sotilyapti. Ana shundan xarid qilaveringlar. Hozirgi mana bu qaymoq soldingmi? Pure milki, tabiiy sut mahsulotlaridan bo'lgan bu. Mana shuni xarid qilaveringlar. Haqiqatan mazali. Hammasi tabiiy. Yegan sari zengiz keladi. Kam bo'lmadi bu qaymog'i? Buni hamchi. Yetadimi? E sen hatun olsan rosa boy bo'lib ketar ekan xotiring. Juda ekonomni bola ekansan. Yo, tabga qarasa edi-pa. Yo, ekonomda emas. Menga yoqdi. Yo, ba'zi birlar oshxonaga kirsa, erkak bo'ladimi? Aliki yigit bo'ladimi? O'sha masaloni ko'p ishlatishadi-da. Ayamasdan hali ayollar pishiradigan bir haftalik masalliqni bir kunda solib pishirishadi. Saniki yaxshi ekonomli ekan. Ana. Ana, etali asalni ham oz yaxshidir. Agar buni ko'proq solib qo'ysak, ana, to'ppa-to'p. Bedaga tegadi. O'shaning uchun hamma narsani juda-juda zo'r. O'lchab. Buni endi dimlab qo'ysak, bo'lish kerak. Ozgina dimlaymiz va tayyor bo'ldi hisob. Ana, tayyor bo'ldi hisob. Demak, albatta uyda ham ovqat qilib turasanmi? Uyda. Yo, erkalanib yo deb turasanmi? Uyda ovqat qilamiz. Ha, ha, baraka top. Ovqat qilish ham boshqa ham hammasi kerak-da, hayotda kerak bo'ladi. Shuning uchun oshxonaga ham kirib turaverish kerak erkak kishi ham. Endi pasaytiramiz. Ana. Necha daqiqa turadi? Hozir bu ham yana 2-3 daqiqa tursa bo'ldi. Ha, bo'ldi. Shu bilan pishgan bo'ladi-da, a? Bitta stop qilamiz. Ha. Mana bitta restofimga qarab olay. Testdan chiqib qolmasa, hammani o'zini usuli bor-da, bizniki shunaqa. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu ham juda ovqatni mazali qiladi, foydasi bor. Ana. Bay, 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 bay. Ana. Ba'zi birlar hamma ovqatiga soya ishlatadi. Foydasi bor deb. Endi yana dimlab qo'yasanmi? Yana ozgina dimlaymiz. 1 daqiqa yetadi. Ha, o'zi tayyor bo'lib qoldi va keyin suzib yuboramiz. Ana, demak 1 daqiqa. Ko'rsatuvimiz homisi Pure Milky tabiiy sut mahsulotlari. Pure Milk yogurti mening tanlovim. Dasturimiz homisi Beta savdo belgisi. Ana shunaqa. Chempion choyi, tam boyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Xo'sh, Baxtiyorjon, bo'lmasam boshladik. Qani, yeb ko'raylik. Pishibdi. Tuzlari ham joyida. Ta o'zingiz ham yeb ko'ring endi. Ana. Ham mazali, ham vaqt ekonom, ham tez pishar ekan. Endi buni yeb, duo suvini ichib, yana bir to'r qator ashula eshitmaymizmi? Ashulas mana she'r. Ha, bo'pti, musam she'r. O'zing xohlaganiki. She'r aytsang, senga bizani ataganimiz bor. Bo'ldi. Bahorga ishonma. U shunday fasl. Hatto o'z gullarini tashlab ketadi. Sevgiga ishonma. U shunday hazil. Hatto ko'zlaring yoshlab ketadi. To'g'ri. Bo'ldimi? Sevgidan kuyganmi deding? Ma balo. Sevgan qizing bormi o'zi? Yo'q. Aylanib ketay, to'g'ri qilasan, sevma, ulasan sevsin. Shunaqa. Ana shu. Bizni qizlar emas, Bahor tashlab ketgan. Bahor qizlarda. Bu o'xshatish. Shundaymi? O'sha har bir narsani gulli, bahori, fasli gap deydi, gap bor deydi. Kosa, kosa deydi, nim kosa. O'sha hammasi bu o'xshatish bo'ladi. Mana bu bizni sovg'amiz. Mana Pure Milky tabiiy sut mahsulotlaridan. Mana choy Beta savdo belgisi. Bu yerda mana har xil choylar bor.
Ana vay vay kofi ya. Qora choy, ko'k choy. Har xildan bora. Limon choy. Hammasidan. Uyda televizor tomosha qilib, mana shu choylardan ichib, mazza qilib o'tirasizlar. Oyjonga ham albatta. Xo'pmi? Oyjonni mana choylardan berib yuboraman. Hammasidan ichib, mazza qilib. Endi yana sovg'a boradi. Nima deb olsang, gapir. Rahmat. Kammi demoqchimisan? Rahmat demoqchi edim. Xo'p, rahmat demoqchi ekan. Rahmat. Albatta shuncha sovg'a olgan ekan, rahmat deysanda. Hali yana bor. Bormi? Mana buni o'zing ko'tar. Bir og'irligini his qil. Ana. Ana bir ko'tarib ko'r. Bu ham pishloq bu. Bu Samarqanddan chiqadi. Mana. Ana ko'rdingmi og'irligini his qildingmi? Bu juda ham barakali. Qo'shnilarga ham olib chiqsang ham yetadi. Bir haftada. Butun mahallada. Ha, butun mahalla shunaqa bir barakali, ham mazali. Hozir bu trendda. Ana shunday ekan, endi mana shu kameraga qarab ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Birgalikda boshladik. Ko'rishganda ko'rishguncha.